Navbatdagi mashinamiza Nexia 2 vurubish gibrid motor. Bunga mana relilargacha qo'yilgan ikkitalik programmalar qilingan. Relilargacha как положено ishlayapti. Lekin tortishidan ko'ngillar to'lmaganligi uchun 2 kun oldin programmalar qilingan. To'lmaganligi uchun ok qilishdan hozir programmalarini qilib beryapmiz. Hozir yurish jarayonlarini, kanetni davolanib bo'lganini ko'rasizlar. Davolasa natijasini oxirida ko'rsataman. Nexia 2 mashinamiz ham tayyor bo'ldi. 1.5 gibrid motorimiz. Hozir buni benzinga sport programma yozib berganmiz. Benzinda launch kontrollari bor. Tekshirib ko'ramiz. Mosha ancha aqlli bo'lgan. Gibrid bo'lishiga qaramay 10 skorostnoy bo'ldi mosha. Buni bundan ham effekti zo'rroq bo'lib ko'rsatib beralardim. Buni siblenasida ham ozroq ishi bor ekan. Lekin siblenasida ishi borligiga qaramasdan mashinani idealni o'zgartirib berdi, inshaalloh. Hammasi chotki bo'ldi. 5-6 kun oldin programmalar qilingan ekan, relili programmalar qilingan. Lekin relili programmasida effekt yo'qligi uchun hozir kelishdi sport programmasi. Stage 1 2022 optimalni programmamizni launch kontroliga qo'shib qilib berdik. Hammasi chotki. Hozir gazda sinab ko'ramiz. Gazda ham ancha aqlli bo'lgan mashin. İkincisi gördü. Fakat katta aborotta siblinasda momos borligi uchun katta aborotta ozroq bildiribdi. Agar siblinasi ham chotki bo'lganda bundan ham effekt zo'rroq bo'lardi. Kimga shuna xizmatlar kerak bo'lsa bemalol murojaat qilaverasizlar, hammasini deyarli qilib beramiz. Hammaga rahmat.